obodonchiligiga qarash. Qahmanda o'qilaman oma. Rais bu. Televideniyada kelishdi. Televideniyadan? O, televizorga chiqaman. Ye, kelin singlim. Yaxshimiz televizorniyadansiz? Ha, keluvdik. Chekka bir qishloqlardagi talantlarni qidirib keluvdik. Bor, bizda talantlarning zo'rlari bor. Yuring ko'rsataman. Rais bu bolang qanaqa mahorati bor? Bu bola suvni tagida 10 minut nafas olmasdan turib bera oladi. Ha, bitta ko'ringlar unda mahoratini. Bos indirjit, mahoratingni ko'rsat. Rais bu 1 soat o'tdi, hali ham chiqqani yo'q. Yo, mencha rekordni yangilayaptimi deyman-da. Dambaga tiqilib qoldimi deyman-da, badanasi chaqir tez. Rais bu buni talanti nimada? Bu bitta ko'rgan narsasini 5 sekundda siratsiz beradi. Ha, unda o'sha uzoqdagi tog'i rasmini bitta chizib bersin. Uzoqdagi tog'ni chizib ber. Ana. Bu qizi ham rasmini chizib berchi? Ovizni yoping. Ko'ryapsizmi? Talantlar vijillab yotibdi. Barcha darmayatlar bizim mahallada. Yuring, keyingi talantni ko'rsataman. Rais bu yo'llarisi yomon ekan. Mashinam balon teshilib ketdi. Vulkanizatsiya qayerda bor? Yo, balondan xavotir olmang. Bolalar, opangni mashinasini shunday qahmanda o'qib berish. Mana o'zimizni O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan bas shinalari bor. Voy, shunaqa zo'r jahon standartlariga bittada javob beradi. Ana yama bor-ku, yamaga bitta kalla qo'yib, yamani uqlatib o'tib ketadigan haqiqiy jaydari shina mashi bo'ladi. Bars shinalari sizga ham tavsiya qilaman. Olish davay, tez. Ketdik. Bu kishimning talantlari bo'yindagi grijalarni davolaydi. Qarab turing. Yo'q, uni.